Robbi yassir ve la tuassir. Rabbim temmin bil hayr. Assalamu alaikum, hurmatli birodarlar. Bismillah, alhamdulillah, salatu vassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, assalamu alaikum va rahmatullohi va barakatuh. Meni kuzatib o'tirgan birodarlarim, mana bugun sizlarga tayyor biznesni ko'rsatmoqchiman. Sotiladi bu tayyor biznes. Ekrandagi nomerlarga xabarlashinglar. Men har doim egasining nomerini ekranga qo'yaman. Ekrandagi nomerga обязательно siz alasizmi, almaysizmi? Bir qiziqib ko'ring bu biznes kanalımıza, makanımıza. Hazır ben sizlerge ko'rsataman. Ekran altida yaxshilab o'tirib olinglar. Menga podpiska bosib qo'yinglar, like bosinglar. И mana videoni kim mana shu Almatинский trassani bo'yidan yer izlab yurgan, помещение izlab yurganlarga yuvar, onlar tir ketib bizlar ko'rsatamiz. Mana birodarlar, mana shu zanyamiz sotiladi mana. Katta yer maydoni ham katta ekan. Mana bu Almatıdan kelayotgan zamoningiz, Baqa Aqsukentdan kelayotgan tomoningiz, Yettitepa zapravkasi sal berinroqda. Birodarlar, apa-singillar, mana avvalan bari orqasini ko'rsak, qancha maydoni bor ekan yerini. Gaz, suv, svet bari ichiga jamlangan ekan. Bitta vodokachkasi ham bor ekan. Vodokachka bo'lganda quduq bor, suv svet bilan chiqadigan. Ularga tayyorlab qo'ygan ekan. Reklama xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerga xabarlashinglar. 77 665 3995 nomerga 24/7 men sizlar uchun xizmatdaman. Mana bu ko'chatni ham ko'rsanglar bo'lar ekan mana. Yeri chirish-chur katta mana. Zo'rg'a yetib keldim, baxbashida. Qo'shnilar ham bir tinch qo'shnilar o'xshaydi. Yer alma, uy alma, qo'shni sotib ol deydi. Qo'shnilar ham yaxshi ekan mana. Arkasıdağı değişiği mana. Birodarlar aytmasinglar, boya aytib o'tib ketdim. Shurot chiqaradigan joyi bordi. Yer maydoni mana. Kattagina. Ko'rsaman mana, yuringlar. Katta garaj. Mashina bilan pol kirib, menajlar to'kadigan joy ekan aytdi. Mana. Bar yer avtomatlantirgan deydi u. Короче, bari narsa avtomatli ishlaydi deydi. И bitta строительный magazin yo'q ekan. Строительный magazin aslında bo'lgan. Mana shurot chiqaradigan nomimiz. Aytdim kirib, oyoqqa to'kadi ekan shurotni. Netga tazik qo'yiladi dedi. И mana knopka bilan ishlab bir odam o'zi aplay beradi. Sutkasiga planshet uni chiqarib dedi. Netga maylarni joylay beradi dedi. Bak tayyor. Tojikistonning klientlari ham bor ekan. Hozir chiqarsalar, hozir ketishga tayyor turgan klientlar bor ekan. Hurmatli birodarlar, mana Makka kaplava qazib Makka строительный magazin sotsangiz bo'ladi ekan. Katta bir supermarket, xizmat, savdo o'rtaliqlari tushadi Makka bemalol. Bari dokumentlar zing deydi. Endi bizlar ko'rsatlamak, sexni ko'rsatsa ichida. И turar joy bor ekan, ikki xona. Ichida dush, mush, uncha, sanuzel, manuzel yotadigan, dam oladigan joylari. Değil mi? Anladım. Evet. Koyuyorlar. Короче, alazlar için şunu koyup koyuyorlar. Mana birodarlar, kirdik sexning ichiga. Mana shunday tayyor ufakovka bilan chiqaradigan pechenyelar. Chiqadigan bitta ishchilar bari tayyor dedi. Kelasizlar shunday ishlatasizlar dedi. Bunun bari yangi apparat dedi. Vaqtin kiradi, vaqtin chiqaradi. Ana u ham shunday qoplaydigan ekan sizlarni. И mana katta pechka ekan. Soatiga bir palancham 1000 shtuk chiqarib dedi. Bari avtomatik tasvirlangan dedi. Pechka mana. Pechkaning ichidan chiqaradi ekan. Endi buni ko'rib turgan odamlar, sex ishlatib yurgan odamlar biladi, niye ekan cho'maydi. Mana xamirni aqabaqa ag'daradigan apparat ekan. Xamir yezadigan testovoy. Mana xamir qaradi, maydalaydi, untaq qiladi bir narsa. Короче, shunday.
Мұны булка шығара деген екен. Булка шығарады. Булка шығарады. Печка саты falan шығарады екен мен. И таяр болған мақсулатларны мәшін әккеріп мәйтке саудада екенсіздер. Кондиционер қойылған, сауытып. Холодильник, молодильник içinde ben de siz kaldı. Savuta деген жай. Охлаждение, для охлаждения. Үш кабинет. Шундай достар, мыналар. Бұл складымыз бар бетте кәтті хана. 2 дана хана. Көресіздер, бразарлар. Экрандағы номерге, мына 2 номерге хабарласасыздар. Сіздерге подробный барлық информацияны беретін болады, сататын адамдардың егесі осы номерде.